Sizga boqqan bu tiyron ko'zlar meniki emas, do'stlar. Ko'zi ojiz bo'lib tug'ilgandim men. Bechora dedilar, qismatim ekan. Bilmasdim tun nima yo kunduz nima, bahor latofati yo yulduz nima. Ertadan kechgacha o'tirardim jim. Axir yumuq edi mening ko'zlarim. Erta bahor Toshkentdan dadam doktor olib keldi, quvondim biram. Professor ekan, ko'rdi ko'zimni, tingladi dardli mungli so'zimni. Davolayman dedi, ammo juda qiyin. Dilim tug'yon etar daqiqa sayin. Iloji bor agar biron bir odam rozi bo'lsa, dahshat bo'lsa ham ko'z soqqasin bersa o'yib olardim. Ko'zlaring o'rniga uni joylardim. So'ng do'stlarini topibdi dadam, so'rabdi yordam. Ammo hech kim ko'z bermadi. Shu ekan taqdir, deyishibdi. Ko'z berish dahshat-ku axir. Qarindoshlarni ham topibdi dadam, ko'z in'om etmadi qarindoshlar ham. Dadam tilamchini uchratib bir kun, dardu hasratin to'kibdi dilxun, debdi bir ko'zingni menga soch jo'ra, gadoy qo'rqqanidan qochibdi tura. Nogoh eshitildi mungli bir faryod. Oh ila g'ussa chekardim hayhot, voy onam-ku axir, ingrab turay desam ko'z yosh qo'ymadi kimdir. Keyin bilsam bechora onam men uchun beribdi ikki ko'zin ham. Doktor nigohbonni o'yib olibdi, darddan munisginam faryod solibdi. Jarroh stoliga so'ngra men yotdim. U yog'in bilmayman, hushim yo'qotdim. Yetti fursat, berildi ruxsat. Dokani ko'zimdan yechdim u shartda. Men borliqqa boqdim birinchi marta. Oh, oshifta hayot, quyosh, yulduz, oy. Odamlarni ko'rdim ilk bor hoynahoy. Keyin uyga chopib kirsam o't. Oh, men noshudga harom bu hayot. Onamning ikkala ko'zi ko'r edi, ingraydi bechora, dardi zo'r edi. U paypaslab boshimni tutdi, ochiq ko'zlarimni mehrla o'pdi. Sizga boqqan bu tiyron ko'zlar meniki emas, do'stlar, onajonimniki.